Allohning ishiga aralashmanglar. Yong'oq soyasida yotgan afandi bir kuni o'zicha shunday o'ylandi. Kichik yong'oq katta daraxt ustida, katta tarvuz kichik palak ostida. Yetilar hech buni tushuna olmadim. Allohning ishiga qoyil qolmadim. Shu choq afandining peshonasiga kichik yong'oq tushib rosmanasiga og'riq beribdiki, debdi afandi. Men g'ofil hayotni endi o'rgandim. Endi haqdan meni hech narsa to'smas. Yaxshiyamki tarvuz daraxti o'smas. Endi men yanada haqqa moyilman. Allohning ishiga har dam qoyilman. Endi bo'ysingayman, hech talashmayman. Allohning ishiga aralashmayman. Ne qilibdi ayting, islomiy bo'lsam, xuddi sizlar kabi dinimni sevsam, agar dilimdagin oshkora qilsam, Allohning ishiga aralashmanglar. Menim loyim qorgan kulolim Alloh, yo'qdan bunyod qilgan qirolim Alloh. Men haqning ijodi shu sabab eyvoh. Allohning ishiga aralashmanglar. Gar keraksiz bo'lsam yaratmas edi, ongimni islomga qaratmas edi. Menga laqab qo'ymang shoir kelgindi. Allohning ishiga aralashmanglar. Haq egasi atrof tevarakning ham, ko'kda kamalagu kapalakning ham, dunyoda o'rni bor suvarakning ham. Allohning ishiga aralashmanglar. Bas qiling kinoya o'qni qadashni, o'rganing og'izga tilni qamashni, qora tanli deya ayblab xabashni. Allohning ishiga aralashmanglar. Mana sahar chog'i yomg'ir yog'uvdi, shunda majnun tollar sochlarin yuvdi, deya nechun bizni jannatdan quvdi. Allohning ishiga aralashmanglar. Dunyo odam to'la ijara zor-ku, demang manav odam xunukdir bor-ku. Uning musavviri Parvardigorga uylanib sotib iymonni, yana ro'kach qilmang nafsu shaytonni. Hukmini xato deb hadis Qur'onni. Allohning ishiga aralashmanglar. Ya Abu Jahldek jahillimisiz? Mashoyixlar kabi naqillimisiz? Nima siz Allohdan aqllimisiz? Allohning ishiga aralashmanglar. Bir kuni bir johil xotin bilan Yahudiylar bekor yaralganda der. Shularga atalgan asli ushbu she'r. Allohning ishiga aralashmanglar. Ibrohim massiz-ku Ka'bani qurgan, Hazrat Ali massiz kofirni qirgan. Bo'lsa ham esingiz 3 yoshda kirgan. Allohning ishiga aralashmanglar. Nima sizga ko'kdan keldimi vahiy? Deysiz u jannati, budir do'zaxiy. Ey siz dilozorlar bir bo'lib sahiy. Allohning ishiga aralashmanglar. Falonchiga farzand bersa bo'lardi, fistonchiga boylik ko'ngli to'lardi. Bas qiling javrashni o'zi biladi. Allohning ishiga aralashmanglar. Xudoga do'q urib der ikki nokas, nega boylik berding unga bizga emas? Haqni muhokama aylash sizga emas. Allohning ishiga aralashmanglar. Nima keragi bor 5 mahal namoz degandi bir paytlar Lenindek iflos. Daho bo'lsangiz ham sizdan iltimos. Allohning ishiga aralashmanglar. Muslimlar behuda yaralishmagan, insonni rang bilan saralashmagan, hatto payg'ambar ham aralashmagan. Allohning ishiga aralashmanglar.